Oksidlanish qaytarilish 49-chi test o'zbekcha to'plamda, 48-chi test ruscha to'plamda. Demak, C6 H5 CH2 CH3. Kaliber manganat ta'sir ettirilganda sulfat kislota ishtirokida. Hosil bo'ladi, demak, oksidlanish qaytarilish tenglamasini chap tomonda koeffitsientlar yig'indisini toping. Demak, benzo kislota hosil bo'ladi. COH plus karbonat angidrid. Plus marganit sulfat, kaliy sulfat va suv. Chap tomondagi koeffitsientlar mana bu organik modda kaliy permanganat va sulfat kislota yonidagi koeffitsientlar yig'indisini so'rayapti. Marganet plus 7 dan marganet plus 2 ga o'tyapti. Mana bu marganet sulfatda plus 2. 5 ta elektron bilan. Endi mana bu yerdagi modda CH3 minus 3 dan plus 4 ga o'tyapti. Mana bu minus 2 dan plus 3 ga o'tyapti. Demak, minus 2 ga minus 3 ni qo'shsam minus 5. CH2 minus 5 dan plus 4 ga qo'shsam plus 3 ni plus 7 ga o'tyapti. Plus 7 ga. 2 ta. Demak, minus 5 dan plus 7 ga 12 ta elektron bilan. Demak, nisbat 12 ga 5. 5 qo'yamiz bu moddaning yoniga, 5 qo'yamiz karbonat angidrid yoniga, 5 qo'yamiz 12 qo'yamiz kaliy permanganat yoniga, 12 qo'yamiz marganet sulfat yoniga, 6 qo'yamiz kaliy sulfat yoniga, 18 bo'li sulfat kislotaning yoniga 18 qo'yamiz. 18 plus 12 30, 30 plus 5 35. A variant bo'ladi, demak 35 degan javob. Xo'p, bu yerda faqat suv qoldi, koeffitsient qo'yilmagan. Suvni koeffitsientini ham osongina topib qo'ysa bo'ladi. Ammo sulfatlar bir xil. 18 ta sulfat, bu yerda ham mana 18 ta sulfat. Mana bu yerda 10 ta kislorod bu modda tarkibida, 10 ta bu modda tarkibida 20 ta kislorod berdi. Bu yerda esa demak 4 kere 12 48 ta kislorod. 20 ni ayiradigan bo'lsam, ya'ni 28 ta kislorod qolyapti, bu suvning tarkibida bo'lishi kerak. 28 suv bo'lishi kerak demak. Mana shunday qilib suvni ham to'g'ri qo'ysak bo'ladi. Lekin bizga mana bu o'ng tomondagi koeffitsient umuman qiziq emas. Faqat mana bu chap tomondagilarni so'rayapti. 18 plus 12 sulfat kislota va permanganat plus 5 bu organik modda yonidagi koeffitsient. Hammasi bo'lib 35 A variant.